Avvalo tumanimizda markaz joylashgan Oqsaroy to'ylar maskani xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qolaversa, bir umrlik video tasvirga tushiruvchi Yodgor bobo studiya yigitlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qolaversa, xushovoz xonanda, elimiz ardog'idagi san'atkor, eng muhimi jonli ijro sohibi Mirzo Xitxon Sa'dullayevni davramizga gultiroz qarzi bo'lsa taklif etamiz. Chiroyli taronalar bilan bugungi yulduzlik kunimizni davom ettiramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Demak, davramizga Mirzo Xitxon ishonmoqimizni taklif etamiz. Marhamat. Mana shu ikki yoshga baxt tilaymiz. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Marhamat, davom etamiz. Davramızga kelin kadarımızdan taklif qilamiz. To'ylar muborak sadosi ostida. Marhamat.